Bo'lsa, Ketdi bu ham. shu rezinka tushib tayoq Bilan etdim. San rezinka nima qilyapti? Ha, endi qizlar bilan ko'p yuraman-ku. O'sha vaqtda mashinaga qolib ketgan ekanda. Mayli, endi nima qilamiz? Chopalab kelganini qarang buni. Tikonchalik qiziq. Shuning uchun tayoq yedimmi? Mirillama, choy qaynadimi? Voy choy damla. Ye o'la. Endi jo'ra hafta o'zingni ja kuyuntiryapman. Mana 2 kundan beri jiyanim bilan bizni uyingda mehmon qilib o'tiribsan. Shunday ekan, shaharda Yevropa degan kafe bor, bilsang. O'sha menga tegishli. Yo'q a? Ha. Hozir chiqamiz, haqni biz tomondan beramiz. Haqingdan oldin men seni bitta joyga yetaman. O'sha yerdan keyin haqingami, Yevropangami, Londoningami boraveramiz do'stim. Kel. Jo'rka, Nima ustozjon? otlan, ketdik. Ketdi. Ey, avtomat bu yoqqa qani? To'tay. Ey, o'yinchoq emas bu. Ye. Do'stim, narigi tomonda bular quyonlar. O'sha tomonga o'tamiz. Tiklash, tiklash. Jo'ra. Bu yoqlarda o'zi quyon bormikan? Bor, bor do'stim, ko'p kelaman bu yerga man. Ey, ey, ey. Ana, ana, ana. Aynen, aynen ustoz. Ha, mana mana. Tegdi. Tegdi, tegdi, tegdi. Bor, bor. Jo'rka. Давай, бегом. Jo'rka, давай. Ha, ustoz. Как buyunchasidan tegibdi. Mergan ustozim, молодец. Ye, gap yo'q, ey jo'ra. Gap yo'q. Ko'zidan urmoqchi edim o'zi. Bo'ynidan tegibdi-da, mayli. Gap yo'q, gap Ustozim yo'q. snayper, ey. Yo'radi. Молодец, gap yo'q. Suyimizgina ekan ha. Jo'rka, Jo'rka, tayyorlan. Tayyorlan, Jo'rka. Jo'ra. Endi mani galim. Qani ko'raylik, qani to'g'uq. Qani, qani. Ha, ikkita qushcha chiroyli ekan ha. Tegdi, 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 Igor. Igor Jo'rka. Sherigini ham To'xta, o'ting, to'xta, sherigini. to'xta, yana bitta bor ekan, to'xta. Bor, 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 bor. 2 2 metrmi, 3 metr arasi, ey. Hammasi tovuq ke. Mana bittasi. Ha. Mana. Do'stim, qovimiz barordan Yomon keyin. kiyibdi ha, o'qi. Ketdik. Endi pishirib yeymiz. Demayapsan. Yonni olib kel. Hozir. Ketdik. Ketdikmi, jo'ra? Ha, do'stim ketdik, havosi ketdi. Yaxshi bo'ldi, ha? Do'stim. Bugun ovimiz barordan keyin bitta quyoncha. Ana shuncha qush. Zo'r bo'ldi, zo'r bo'ldi. Zo'r belli. Endi suvga kirib o'tamiz endi do'stim. Ilojimiz yo'q. Kutamiz. Ay. Ey, Will. Tez. Hozir ustoz chiqyapman. Do'stim, o'zing haydaysan mashinangni yo o'zim haydayim? Ha, o'zing haydaver. Zo'r ekanda bu mashinchang. Ustoz, o zo'r belli ha. Qanday belli? Yomon ot ekansan, mergan ekansiz. E, Qamishlar arasidan, yulg'lar arasidan qanday tovuq keldim? Bitta bo'ri qanday keldi? Arrom, bo'ri nima qiladi? Qap-qora bir nima keldi, nima edi u? Cho'ponni kichigi-ku. Qaydan bilay men? O'la. Ovchi kuchukcha bo'lgansan, ha? Nima bo'lganman? Yo'raman o'zi, ey. Hozir ikkovingni yo'raman hozir. Tur. Tur, mollarni tayda, ana. Tutib maydaladi ikkovingni. Yo'q, quyon ovlash. Ikkovingga deb. Bir. Go'shtini yeylik. Qiliq qilma, qiliq qilma. Yur. Mana bolta. Ha. Jo'ra, soyaga o'tir. Arqaroqqa bor ikkovingni. Arqaroqqa bor. Mana bunaqa maydalaysan buni. Pechka sig'adigan qilib, kak paloj maydalaysan, tushundingmi? Sanga aytib. Sanga Ikkovingga ham aytyapman. Ustoz, shuncha quyon orqasidan yugurdim-ku. Go'shidan yeyalik. Hali kim yedi, hali san quruq qolding. Amir aka. Do'stim, Yevropaga boramiz yo dedingmi? Ketdik. Boramiz. Maydalay ana uni. Qo'y, qo'y ikkovingga. O'yla. Ketdik do'stim. Bo'lib tur mana o'ytimni. Hammasi endi. Maydalab menga telefon qilasan, tushundingmi? Maydalab menga telefon qilasan. Beg'izjon, menda ham telefon bor chiqarishga. Tezroq bu, tezroq bu birga boramiz. Unga ko'ra lattangni odaverda. Printlatda tiyinmi, tushundingmi? Print tekkizmi? Printlatdan uni qilatdan ol uni. Hozir ko'rsam ozmisan yaxshiroq. Turjon, tur, Beg'izjon, tur. La, zaifalam qilding, ne bor kelsa ustozing. Aroq boramiz bizlar ham. Ustozim ham zaifat qildi, ish buyuradi, ish buyuradi. Bilash, issiqda zarilmay ishlatib, shu paytda man moshinchada, konsertda yo'q, qiyin o'tirib. Shu jo'rkani bitta tushiraydim. Go'dakkina, sanga shu issiq havoda zarilmay shu o'tin chopib Ya, o'tirsa. ustozimda. Jo'rka. Ha. Yaxtakkina sarbaslaychi bo'lsa, ha? Oh. Chalari bilan bo'lsa, ha? Sirli palchkachalari bilan bo'lsa. Ayniqsa kapchon balig'i bilan bo'lsa. Ey, zayba qilmang. Hal qilaymi yo'qmi? Sho'rlaymizmi yo ichamizmi? Yo, hal qilaymi yo'qmi? Hal qila bilasanmi? Bir deganda. Hal qani? Ey, sen bularni chovib tursang, men hozir shunday sipa borib hal qilib kelaman. Tez bo'lib ket. Ungacha bitirib qo'yaman. Sen hamma ishlarni qilib qo'ysang, men hozir borib kelaman, chiqaman. Lekin hech kim bilmasin, men ketganimni. Tamom. Tez borib kelay, hal qilib kel. Oh, oh, oh. Ya, pivo ichamiz. Ichamiz hozir. Ha, beg'us yo billah. Sarbasta ichamiz, tubrak ichamiz. Sarbasta ichamiz, tubrak ichamiz. Qanaqasi topib kelgan, sarbasta olib kel. Tubrak olib kelaman. Nima bu senda? Ha, beg'us. Sarbasta ichamiz, tubrak ichamiz. Tezroq bo'lak, ustozim kelib qoladi hozir. Hozir pivo ichgandan keyin kechki quyon go'shti bilan aroq chanchamiz. Qanday mazza. Tezroq bo'laylik. 1,5 soat bo'lyapti. Beg'ir Jobirullo men allam nimani? Hamma o'tin chovib berdim. Pivo olib kelaman, pivo olib kelaman. Yo, ko'cha-po'cha chiqib bironta hamsa-famsa qizni o'ryapti man bu. Jobirullo oldigacha boradi. Hozir borib kelaydi men buni. Beg'ir Jobirullo bizni allagan ekan-da. Pivo olib kelaman. Hamma o'tindan cho'ptirdi. Jobirullo. Ayla-ku. Ey Beg'ir, yoqqa. Buyoqqa kel. Ko'cha. Chovib bildingmi? Qayda chovib bilaman? Ko'cha men allagan ekansan, na pivo olib kelaman. Allaganim yo'q, mana magazinga borib kelaman, yo'q ekan. Qayerda? Mana mana bu yerda. Hozir endi bu yoqqa o'taman deb turdim-da. Qayerga? Ey, ana ko'k darvoza, u kimniki? Qayerga? Ko'k darvoza? Mana mana bu yerda. Nima qilasan? Nima deysan? Zo'r qizcha bor. Shular ham qolmas endi sen darsingda. Kim u? Bilmayman, tanimayman. Zo'r qizcha ekanmi? Shahardan kelgan u qiz. Nima? O'zing aytirma. Otasi yomon. Shu yoqda ko'tingga hozir qoqar. Ha, hech narsa qilolmayman. O'tinlar chopib berib bo'lmasa? Ha. O'tib kelaman yoqqa. Yana allaysanmi? Pivo qan. Beg'ruz men allaysan ha seni. O'tinni chop pivo olib kelaman deb ha. Meni hali hech kim allanmay, onasini qornidan tug'ilmagan. Nima allayapsan? Man sanlagam yo'q, istalgam yo'q da pivolar dedim. Yaxta ichamiz dedik-ku sen. Qaydan ichasan? Qaydan olib kelasan? Darding pivami sani? Ha, piva. Piva ichsang mazza qilasanmi? Qani o'sha piva? Yaxta, qani? Bo'ldi, men senga o'sha pivani olib beraman. Ketdik. Tog'am kafesi bor. Ha. Hozir ustoz anoviga ham ketdi, ustozga ham ketdi, hozir tog'am bilan. Ha. O'sha yoqqa boramiz. Olib berasanmi? Yo yerda amallaysanmi? Ofisdan kelsang, ofisdanka qizchalar, ofisdan desang, ofisdalar xizmat qiladi. Ketdik, Jo'rajon. O'zi qara, menga pivo bersin, senga bo'lyapti. Ancha ekan. O'sha hal qilaylik, o'sha hal qilsak, menga qara, sinifal chama, qurtni liboy narsani qurtib tashlayman kerak. Hamma narsasi bormi? Hamma narsasi. O'sha qiz hal qilsak zo'r bo'laydi lekin. Jo'rajon, menga pivo hal qil. San qiynaib ketyapsan, pivo, pivo deb. Shu kiyimingga borasan. Nima deydi? Bor kiyimingni almashtir chiq. Men kiyim almashtirgancha mashinang ketirib qo'y. Давай, cho'p. Kelaman hozir. La zaybalam qildiki bey. Pivo ichaman, pivo ichaman deb qachon chiqadi? Jo'rka! Chiq! Chiqyapman, Jo'rajon. Jo'rajon, chiqyapman. Jo'rajon, qani, cho'tkimi? Pivo berasanmi aniq? Alo jo'ra. Ha, Jo'rajon. Kelib qoldingmi? Man Yevropa kafening tagida o'tiribman, do'stim. Yo'q, sen ham Yevropa kafega emas. Boya shogirding bilan jiyanga biza Yevropaga boryapmiz deb aytganimga ular u yoqqa borayotganligimizni bilib qolgan. Qo'y, u yoqqa bormaymiz. Sariyog'li tabakaga kelasan. U qayerda edi u? Rayhon Sariyog'li tabaka, yangi masjid oldida. Ha, bo'ldi do'stim, hozir boraman. Shu yoqqa kelsang, men shu yoqda kutib turibman seni. Bo'ldi, bo'ldi do'stim. Bo'pti. Do'stim! Yaxshimisan? Yanchar, yanchar deganlari o'zing bo'libsan endi. Bilasanki do'stim, anchadan beri ko'chaga chiqmagandim. Ana endi o'zingga o'xshatsan. O'tirchi. Nimaga bu yerga chaqirding o'zi do'stim? Shu desang jo'ra, o'tgan safar shu sariyog'li tabaka yoqqanligi uchun bu joyi egalarini qidirib topib, joyi o'zimni otimga sotib oldim. Do'stim, nima qilarding? Endi mani bir og'iz gapim deb endi shu yerdan qildingmi? Endi yoshligimizda xizmat paytida urushda mani o'limdan olib qolgansan sen. Bir jon qarzman jo'ra senga. Ey do'stim, zerikma. O narsadan o'tib ketganmisanmi? Shuning uchun bu joyi sotib olib senga sovg'a qilish niyatida olib qo'ydim. Yo'q, ey do'stim, qo'y, unaqa ishlaring qo'y. Yuragim yomon jo'ra. Shunday bir yiqilib qolaman-da do'stim. Hay, u bir narsa yeymizmi yo'qmi? Hozir bolalarga aytganman, ichkariga joy taxlayapti. Ha, yo'q, ichkarida ham joy bor. Ha. Ichkarida salqin joylari bor. O'shani bolalarga aytgandim, hozir taxlayapti. Ketdik Pastga tushamiz. Tamam. Yo'l boshlagan do'stim. Ketdik, yo'q. Ey, zo'r ekanda beray. Chekala. Qani jo'ra, o'tchi. Ana shunaqa gaplar jo'ra. Ozroq bo'lsa ham ko'nglingni ko'targan bo'lsam, xursandman. Rahmat do'stim, rahmat. Joning sog' bo'lsin. Qani Uxlagandim lekin. Bolalarni chaqiringlarchi. Parvon. Yo'g'riz? Ha. Kecha yana allaymi deyman ha meni. Nimaga? Yevropaga ketaman deb sen yana qayerga olib keling mani? Tentak. Hozir Yevropaga borsang, ustozim bilan tog'am o'tiribdilar. Bir qayer? Bir yangi joyi tog'amni. Sariyog'li tabaka, Rayhon sariyog'li tabaka. Aytuvdim-ku, dastlabki qildik. O'shani olgan hozir. Ha, yo'l qani qay? Lekin pivasi yo'q. Piva ichma. Allang ming kuchi. Yuragingga zarar bo'ladi. O'zi ham Ishing ochilmayapti. O'zi ham yangachalarga o'xshab orqaga o'tiribsan, o'rlaga o'tirsang ham bo'ladi. Arqa normal. Assalomu alaykum xo'ja. Nima kerak buyur? Xo'sh, bizaga bitta sariyog'li tavaka bilan suvlaringdan to'ldirib tashlashadi. Xo'p bo'ladi. Tezroq faqat. Qani, qo'yuvchi. Bitta bittami do'stim? Hozir shunday. Yoningga olib bemalol. Qani, yoqin ishlar. Bismillah. Yana O'ylaman. yo'lingni eslatdimmi? O'ylayman, o'ylayman. Ichkariga salqin joyi bor. Mana bu yerga o'tirsang ham bo'ladi, ichkariga o'tirsang ham bo'ladi. Konditsioner O'sha yoqdan yutib. Tog'ay mana bu. Tog'ay emas, bitta tog'ingda bor, Milov. Ustozim Milovga o'xshayapti. Ustozingda bitta chirik kiyimi bor o'zi. Qaydan bilasan tog'ay o'rgatgan bo'lsa? Ha, jo'ra. Tashlaydi. Yuri, uymas, nimadan qo'rqasan? Qanday o'tiramiz? Twitter mana, ha, yuri. Behruz, Ha, tog'amga o'xshayapti ana, ustozimga o'xshayapti. rostdan tog'amku. E. La, Yevropaga ketgan o'ding-ku. Ha, sherek yegan ekanda yangi olgan-ku bu joyda. Ikkovingga buyoqqa. Kelishga ketsam buyoqqa keling. Siljilab. Rafticha, o'tirchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelishga kelibsan. Qanday topib kelding bizani? Mafiya tog'am men bilmayman. Behruz bilan men bilmayman. Tog'imiz, tog'imizni ishiga olib keldi. Men bilmayman. Men xabarim yo'q. Setray. Haqiqatan ham qayerdan topib kelding? Sizlar Yevropaga ketaman deganlaringizga biza Sarayol tepaga keluvdik-da. Ko'rishmaylik sizlar bilan. Ha, narsa bir yoqib qolganda, kechqurun, ha? O'zi bunday bo'ldi-da. O'tdilar, chopdi fito'yiz bizga. Ha. Keyin bu aytdi, yo'q, o'tdilar chopmaymiz, pivo ichamiz deganiga, keyin man yo'q, pivo ichma, zarari bor dedim-da. Sarayol tepaga olib keldim. Foydasi bormi, nima? Rayhon. Yo'q, menga unaqa. Yo'q, men ham menga olib kelyapsan o'zi. Man hech kimni aldaganim yo'q, man bilmayman. E, e, e. Shunday bo'ldi. Man aytdim unga, o'tdilar chopaylik dedim. Stop, allayapti, stop. E. Behruz, yana men allayapsam? E, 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 e. E, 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 e. Beraka, kelibsan, kelibsan, ol endi. O'tir. Oqani. Bo'ldi. Kelishga kelishganlar. Ol. Ol. Uyga borgandan keyin gaplashamiz. Oldik. Jo'ka, jo'ka mana bunaqa yeydi-da uni. Limon chamir qo'yib. Oo. Shunaqa yeydi buni. Qanday yesang ham beqiliqlarcha yema. Sarayolni qarang. Qanday ham uyolmasdan turib kirib olgansiz ikkoving ham, ha? Ha, Bit shuni bormi? bil. Bit Hammasi bormi? mana shuni bil, ustoz. Ey, rama, bit Sanda bormi? bit tayyor Bit bormi? Sanda, sanda bit bormi? Ha? Sen qanaqa sen ustozim ustozim deyapsan? Yo'q bo'lasan. Kalti ber. Kalti ber. Yerda boramiz. Yo'q yo'q bo'lasan. Tur yo'q bo'l. Pulimiz yo'q, ustoz. Tur yo'q bo'l. Qanday borsang bor. Yo'q. Ey, bu ustozing tentak bo'lgan, qorong'ida qora ochko qo'ygan. Stilda, stil. Stiliga. Qanaqa ko'ramiz endi? Piyoda ketamiz, qanday borasan? Ey,